Demek orta olar bilgi kimyavi sikl. Bio demek tri narsa ha? Geo. Yer ha? Yani öyle narsa ha? Kimyavi. Kimyadayım da. Sikl'lı mı? Halka. Tri ölik narsalarını kimyavi halkası degan ma'nolar chiqyapti. Moddalarning davriy aylanishi haqida gaplashamiz, qarang. Bitta elementni olayotgan bo'lsak, masalan, birinchi uglerodni beryapti, uglerod davriy aylanish. Uglerod atmosferada karbon angidrid holida uchraydi. Fotosintez natijasida u uglerod, ya'ni karbon angidrid tarkibidagi uglerod glyukozaga aylanadi. Tirik organizmga o'tdimi? Keyin uni hayvon yeyishi mumkin. Ya'ni masalan glyukozani hayvon yeyishi mumkin, to'g'rimi? Hayvonga o'tdi. Hayvon vaqt kelib nobud bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Nobud bo'lmay turaylik. Hayvonlar masalan o'simliklar, hayvonlar nafas olsa, kislorod olib, ana shu organik moddani parchalaydi. Har qanday organik moddaning parchalanishining oxirgi mahsuloti bu karbon angidrid bilan suv. Karbon angidrid gaz atmosferaga chiqib ketdi. Karbon angidrid tarkibidagi uglerod tirik organizmga o'tdi. Tirik organizmdan yana tashqariga chiqdi. Sikl bo'ldimi? Aylandimi? Ana shu bio tirik narsaga o'tdi, keyin geo tashqi muhitga chiqdi. Kimyoviy reaksiyalar hisobiga bo'lyapti. Sikl. Biogeo kimyoviy sikl. Xo'p, har bitta elementni davriy aylanishi haqida beryapti. Bu yerda 6 ta moddani davriy aylanishini bergan. Birinchisi uglerod. Uglerodni davriy aylanishi haqida gaplashamiz. Uglerodni davriy aylanishi uchun o'rtacha 300 yil ketadi, deyapti. Kislorodniki uchun 2000 yil. Suvniki 3-chi 2 million yil ketadi, deyapti. Shundan birinchi ko'rilgan narsamiz uglerod. Birinchi xildagi davriy aylanish aynan uglerodtir. Demak, atmosferada karbon angidrid bor. Ha? Karbon angidrid gazi bor. Karbon angidrid gazi o'simliklarga o'tadi. Nima hisobiga o'tadi? Qaysi jarayon hisobiga o'tadi? Fotosintez jarayoni hisobiga o'tadi. Fotosintezda nima bo'ladi? Atmosferadan olingan karbon angidrid suv bilan reaksiya kirishi organik modda uglevod glyukozani hosil qiladi. Ha? Glukoza keyin boshqa uglevodlarga aylanishi mumkin. Mana. Karbonat angidrid tarkibidagi uglerod uglevod glukozaga o'tib qoldi. Atmosferada edi, tirik organizm tarkibiga o'tdi. Fotosintez natijasida. Tushunarli bo'ldi? Endi bu glukoza yo kraxmalga aylanishi mumkin. Yo selyulozaga, yo kletchatkaga. Kraxmalmi, selyulozami, kletchatkami, qitimmi? Ha? Bular hammasi uglevod polisaharid. Ha? Endi mana shu o'simlikni iste'mol qiladi. Kim iste'mol qiladi? Hayvonlar. Ha? Hayvonlar o'simlik iste'mol qilganda uni organizmining tarkibiga uglevod o'tadi. Masalan, glyukoza o'tadi deydigan bo'lsak, ha? Kraxmal o'tadi, farqi yo'q. Bu uglevod yegandan keyin mana shu hayvon nima qiladi? Nafas oladi. Nafas olganda kislorod oladi. Nima uchun nafas oladi? Olasanmi? Demak, yegan mahsulotlarini parchalash uchun. Nima qiladi parchalab?
enerji oladi. Kislorod nafas olganda kislorod ta'sirida parchalanadi karbonatangidrid va suvga. Ha? Har qanday organik moddaning parchalanishining oxirgi mahsuloti bu karbonatangidrid bilan suv. Karbonatangidrid nafas chiqarish jarayonida yana atmosferaga qaytariladi. Ha, demak, mana sizlarga uglerodning bio, geo, kimyoviy sikli. Tushunarli bo'ldimi? Har bitta elementni shunaqa berib ketyapti. Lekin kitobda bu tartibda berib ketmayapti, shu berib ketyapti. Endi boshqacharoq ko'rinishini ham uglerodni boshqacharoq kimyoviy siklini ham ko'rishimiz mumkin. Endi boshqa organizmlar tarkibiga o'tishim mumkin. Masalan, suvda uglerodni birikmalari bor. Uglerod birikmalarida tirik organizmlar o'zini tanasini hosil qilishda foydalanadi. Masalan, kim foydalanishi mumkin? Masalan, koral poliplari foydalanishi mumkin. Esladinglarmi? Zoologiyada bor edi koral poliplar. Ha? Ohak skeletli deb yozgan edi koral poliplariga. Ya'ni koral poliplari o'zini skeletini hosil qilishda uglerod birikmalaridan foydalanadi. Tushunarlimi? Yoyinki molyuskalar molyuskalarning tanasi ham chig'anog'i ham uglerod birikmalaridan hosil bo'ladi. Molyuskalarni uchga bo'lardik. Qorin oyoqli molyuskalar, masalan, chuchuk suvshilliq. Hali televizorlarda ko'rsatyapti-yu, ashyo haqida gapiryapti. Keyin ikki pallali molyuskalar. Multfilmlardagi bunday osilchidan ma'lumot chiqadi-yu. Yo'inki, uchinchisi bosh oyoqli. Bosh oyoqlilardan tashqari qorin oyoqli va ikki pallali molyuskalarni chig'anog'ini hosil qilishda ohak ishtirok etadi. Masalan, qorin oyoqlilarni skeleti tashqi qavati muguz. Ashu musiqa tanish oldi. Zo'r musiqa. Har safar bezib qilyman deb tayman. Qilib demak, qorin oyoqli molyuskalar chuchuk suvshilig'i tasarruflayapsa, skeleti tashqi qavati muguz, ichki qavati ohakdan iborat. Endi haligi ikki pallali molyuskalarning skeleti tashqi qavati muguz, o'rta qavati ohak, demak, uning uch qavati ekan. Eng ichki qavati sadaf, tovlanadigan sadafdan iborat. Xullas, ekovida ham ohay haqida gapirdim. Ohay degani demak, kalsiy nima uglerodi bor. Kalsiy karbonatmi? Kalsiy oksid, chetda bir balo reaksiyalar bo'lib, oxiri ohay bor. Tushunarligi kimyoviy jihatdan olingan bo'lsa. Xullas, kelam koral poliplarning skeletida ham, molyuskalar chiqanog'ida ham ohay bor. Uglerod birikmalaridan tirik organizm o'ziga uglerodni oldi, birikmalari hisobiga. Tushunarli bo'ldim. Endi bu tirik organizmlar nobud bo'ladi-yu, to'g'ri. Qachondir nobud bo'ladi-yu. Nobud bo'lsa nima bo'lsa, ohak hosil qiladi-da. Suvda. Ohak
organizmning mahsuli. Endi boshqa moddalar ham bor. Masalan, endi bu ohak mashi ikkov o'tirgan organizmdan hosil bo'ldi deb alohida bunday belgilab qo'ygan bo'lsam, neft, tosh ko'mir deydi masalan, kecha kuni ham gaplashdik, to'g'rimi? O'simliklar hosil qiladi. Tosh ko'mir yotqiziqlarini. Shuning uchun hali davr tosh ko'mir davri deyiladi. Yoyingi torf mana shu moddalar ham tirik organizm lar hisobiga hosil bo'lgan. Bularni tarkibida uglerod bor. Shu yaxshimi? Endi mana shu moddalardan masalan inson foydalansa, masalan ohayda, to'g'rimi? Yoki tosh ko'mir, neft, shundan foydalansa, yana uglerod birikmasi sifatida tashqimga chiqarib, ishlatib beradi. Bu endi bu birikmalar ohay, neft, tosh ko'mir, torf yana turib qolishi mumkin. Ma'lum vaqt inson kim ishlatmasa, ishlatadigan bo'lsa, yana tashqariga chiqarildi, yana qaytadi. Yani belgiyi kimyoviy sikl bu. Mana uglerod davriy aylanishning ikkinchi xil ko'rinishi. Har xil ko'rinishlari bor endi. Tushunyapsizmi? Har xil ko'rinishlari bor. Shunda mana 1-2-3 tani ko'rsatib qo'yibman-da. Kitobda bor ham shu, ko'zi yo'q. Lekin uglerodni mana 3-chi xil ko'rinishini ham aytdik. Uglerodni davriy aylanishida uglerodni muvozanati buzilgan, buzilibdi. Yaqin yillardan beri buzilish kuchayib ketyapti. Nima degan? Muvozanat degan, ya'ni tashqaridan oldi, qaytarib beryapti. Oldi, qaytarib beryapti. Demak, bu muvozanatdagi holat haqida gapirdim hozir. Muvozanat qachon buziladi degan bo'lsangiz, uglevod yoqilg'ilar. Yoqilg'ilar. Masalan, eng ko'p alkallardan ishlatamiz, organik birikma, parafinlardan metan. Qani qarasiz? O'ng tomonda metan zapiradi. Ya'ni 1 gram turibsiz, chap tomonda metan zapiradi. Ya'ni organik moddani biz yoqiyapmiz-da, u uglerod tashqariga chiqaryapmiz, qaytishdi, Qanday? Modda buzilyapti. Yoki masalan yana propan 3 H 8. Propanlar qaysi ko'rdi? Ha? Ko'p, benzin ham shu alkallarga kiradi. Shu uglerodni birikmalarida. Ular yoqilyapti, tashqariga chiqyapti. Buncha qaytib kelmayapti nima? Borini foydalanyapmiz-da biz. Qaytib kelmaganligi uchun antropogen omil. Antrop nima edi? Inson. Gen hosil qilish. Inson hosil qiladigan omil hisobiga uglerodning davriy aylanishida muvozanatning buzilishini ko'ryapmiz. Tushundingizmi savolni? Savol yo'qmi? Azotning davriy aylanishini ochib. Buni belgilatib ham qo'yaman. Biz birdan bu mavzuni ochganimiz sabab narari bir maza qilib tushuntirishni bo'laveradi. Miyes butunligida shu mavzuni tushuntirib qo'yapman. Mashe, men aynan uglerod tipini eslay olmayman-u, azotni davriy aylanishdan har yili savol tushadi. 2 yilda bir, yo'qolaydi. Shu tushunmay qoladigan joylaringizni ko'rsatib ketaman. Xullas kalom ikkinchi element, 6 element bor dedim-da, 6 modda davr. Ikkinchisi. Ikkitasi o'zingizga yetarli. Naqadar zo'r. Azotni davriy aylanish. Azot o'zi tirik organizmda qaysi moddalarini tarkibida uchraydi? Ha? Nukleik kislotalar tarkibida uchraydi. Yana chi? Oqsil asosiy o'zi oqsil tarkibida uchraydi. Yana chi?
Yine ne zaman tarkibde uçuruyorsun? Klorofil tarkibde uçuruyor yani. Yine ne? Lipoprotein. Lipoprotein de kendi daha bu yan oksildi. Murakkab oksildi. Lipo ya protein oksildi. Yani oksili ve yağlı birikmez. Şuna tarkibde uçuruyor. Atmosferada azot özü neçe faiz taşıyı kıladı? 78% tashkil qiladi. Atmosfera demak qaray, birinchi. Endi buni mana tushuntirib beraman. Hozir bilib olasiz tushuntirayotgan. Birinchi reaksiya. Azot atmosferada uchraydi, molekulyar holda uchraydi. Kislorod bilan reaksiya kirishadi ekan. Qachon desa elektr uchquvini, ya'ni chaqmoq ta'sirida reaksiyaga kirishib, azot oksidlarini hosil qiladi. Masalan, oxirgi azot toroksidigacha hosil bo'ladi. Ha, ko'rsak. Bundan buyog'idagi reaksiyalarni tenglamayman. Biz kimyo o'rganmayapmiz. Reaksiyani tenglash emas, reaksiyada kimlar ishtirok etyapti va nima hosil bo'lishiga qarab. Boshida tenglab mana qadar ko'rsatib qo'ydim, chunki orada xudo bilan bu tenglanmadi-yu degan joyga savol bo'lmasdi. Tushunarliya? Nima? Stereogeometrik usulda. Masalan, bilasizlar? To'g'ridan to'g'ri chiqadi degan ma'no. Tushunarli bo'ldi? Kimyoda shunaqa narsa bor. Stereogeometrik usulga yozib qo'ydim, reaksiyani. Tushunarli bo'ldi? Xo'p. Demak, azot toroksidi hosil bo'ldi. Chaqmoq ta'sirida azot toroksidi hosil bo'ladi. Bu birinchi bosqich. Azotni o'zi davriy aylanishi ketyapti. Tushunyapsizmi? Ikkinchisi. Endi azot toroksidining taqdiri nima bo'ladi degan savol tug'iladi. Azot toroksidining taqdiri suv bilan reaksiya kirishadi. Atmosferada suv nima qiladi desa, yomg'ir yog'adi-ku. Tushunarlimi? Yomg'irda azot toroksidi suv bilan reaksiya kirishib, nitrit ikkitaligi va nitrat va nitrat kislotalarni hosil qiladi. Ya'ni kislotalarni kislotali yomg'irlar yog'adi. Kislotali yomg'ir. Keyin yerga tushdi. Esalomat shu oldi. Masalan, nitrit kislota nitrat yozaveradi. Nitrat kislota dissotsiyalanadi. Dissotsiyalanadi degan nima degani? Parchalanadi. Parchalanadi. Vodorod bizga kerakli bo'lgani o'zi nitrat. Ya'ni nitrit ioniga parchalanadi. Mana shu nitrit ionini o'simliklar o'zlari mana oxirgi o'simlikka kelib taqaladi. Atmosferadagi azot undan bunga, bundan bunga sakrab oxirgi o'simlikka keldi. Tushunarli bo'ldimi? Bu birinchi xildagi ko'rinish edi. O'simlikka kelishini ikkinchi xildagi ko'rinishini ham aytamiz va atmosferaga qaytarildi degani. Yana ikkinchi xildagi ko'rinish bor o'simlikka kelishini uni ham aytib bo'lganimizdan keyin atmosferaga qaytarilishini optim aytib beramiz. Kitobdamiz shuni ko'rasiz. Hozir tushunyapsizlar-a? Yaxshi. Kitobingizni oching. Ochdingizmi? Hozirgi 1 2 3 raqamni qaytadan qo'yganim 155-chi betda ko'rdingizmi? Atmosfera degan joyga bir qo'ying. 10-11 yaxshi. Tushunarli bo'ldimi? Eng pastda turibdi 155-chi betda, eng pastda. Rasmda oldi. Voy mana, mana, mana. Qirbeshinchi rasm degan joyda oldi. Ko'rdimi? Hamma. Bir varaq oching. Azot oksidi suvda erib deyapti-yu.
Suda qaysi suvda eridi? Yomg'irda. Ashu ikki qo'ynashdi. Keyin tuproqqa tushgan kislota degan joyga so'sana 3 qo'y. Bo'ldimi? Bo'ldi, endi eshitdim. İkinci hıldayı görmüş, ısımdaki gelişini. Hop, atmosferde azot bor. Azot bor. Dükkanli ısımdakiler de ildizi de hana bakteriyeler bulardı? Azot fiksasyon olacak. Yani hani ne diyoruz onu? Tügünak bakteriyeler. Tügünak bakteriyeler ve ya ki alakada yana buluşu mümkün azotlu yukucu azota bakteriyelerdi nasıl bir yaptı alakada. Umumi kıvayetken de bunlar iki on umumi kıvayetken biz ne diyoruz? Azot azotu fiksasyon olucu. Azot fiksasyon olucu bakteriler. Tüyüne bakteri, azotu bakteri. Şuna ne diyeyim? Fiksasyon diyen ne bana geldi? Hayır değil mi? Fiksasyon diyen söz. Hiç hayır değil mi? Şimdi şu an mağdur diyen bana da geldi. Fiksasyon. Fiksasyon kullanmış. Her zaman bana da geldi. Bu da azot da olan kullanmış. Atmosferde azotu kemer kaldı. Oldu. Şuna ne diyeyim? Bu tügünaki bakteriye uzak hayırda? Özümlük yüzde. Tügünaki bakteriye demek özümlük ne? İldizde. İldizde. Azotta oldu. Kim verdi demek? Özümlük verdi. Biz bilardık ki ösümlükler havadan, ösümlükler havadan karbondan gitti olup su bilen reaksiyayı kırgızdırıp yani fotosintez kılıp glukozalı hazır kılıp şimdi bu reaksiyaya tübünek bakteriyeler ösümlük değil gel yani bu reaksiyon için azotlu verdi plus azot koşuldu. Endi azot molekulyar holda bitta ildizdan yuqori o'simlikda bariga chiqmaydi. Amiyak holda chiqadi. Amiyak ham 100% toza holda bo'lmaydi. To'liqroq aytadigan bo'lsak, suv bilan qo'shilib ammoniy gidroksid holda reaksiyaga kirishadi. Ammoniy gidroksid degani spirt. Qana spirt? Aytganman sizga tanib qolamiz. Naşat istiyor. Hala ki kuştan getizgenle gidertip koydu değil mi? Şaran git köptürük veta değil mi? Uğanın veta değil mi? Kuştan git geldi. Nasıl? Bilmesin taylin ki borçlu kocam. Abdülmü? Aşı naşat istiyor. Şu yansı? Aşı ammoni gidiyoruz. Reaksiyon ammoni gidiyoruz. Koşuldum ben ammoni. Şeyse ben bu. Aldın karbondan gidipler sonra eksiye girişe glukozada hazırlar. Şimdi bunge azot koşu geldiği için kısa vakte yormuş. Şimdi ne hasıl bulardı? Aksıl hasıl. Aldın glukoz hasıl bulardı. Şimdi aksıl hasıl buldu. Ben ısımlıklar terkibi de aksıl buldu. Aynen kaysa ısımlıklar terkibi de. Dükkakli ısımlıklar. Dükkakli ısımlıklar terkibi de. Ne var? Azot var. Çünkü bu yerde tükünen bakteriye var. Yani oksul var. Yani kaysa ösümlükler takibi de buluşu mümkün. Yani azot kim toplar? Bu bilgansız. İsteyen maddesi mi? Kökü yaşlı su odlar. Kökü yaşlı su odları havadaki yakın azotu uzlaştırıp üstündeki yegeydi, doğru mu?
Bu degani gap bo'ldi, demak, gap tushunarli. Demak, ular ham oqsil sintez qiladi degan. Tushunyapsan? Ular ham oqsil sintez qiladi degan. Xullas kalom, atmosferadagi azot o'simliklar tarkibiga o'tdi mana. To'g'rimi? Yana oxiri taqaldi, o'simliklarga taqaldi. Bunda ham oxiri o'simliklarga taqaldi. Faqat boshqa yo'nalishda o'simlikka keldi. Doğru mu? Başka yönelik olsun, ne ki? Oğlu, fakat trigergenizmin kilişini yaklaştık hazır. Şimdi kaytarışını yapışayım, boğazın mozanı bozuk bana. Doğru mu? Kaytarışını yakşıla düşünüp duruyorsun, yakşıla. Cüddaya mı? Hop. Bir miktar düşünüp göster. Hatta ammonifikasiya, nitrifikasiya, dentrifikasiya degan jarayonlar bor. Chizib qo'ying tagiga. Xo'p. Demak, chizib qo'ydinglarmi? Ammonifikasiya, nitrifikasiya va denitrifikasiya. Boshladik. Atmosferaga qaytarilish jarayonlari haqida gaplashamiz. Shundan birinchisi mana menga qizilda bir qo'l qo'yapman. Yaxshi o'simlikni keyin o'simlik tarkibidagi oqsil bo'lib borani kimga o'tishi mumkin? Hayvonga o'tishi mumkin. Bu ham mana nima bo'lishi mumkin. Oxiri demak, oxiri shu narsa bo'lyaptiki o'simlik va hayvonlar tarkibida oqsil bor. Turib qanday qaytariladi? Buloq xullas oxiri nobud bo'ladi. To'g'ri? Nobud bo'ladi. Nobud bo'lgandan keyin chirituvchi bakteriyalar. Chirituvchi bakteriyalar. Tamomidan elementar amiyakgacha qaytariladi. Bu jarayonni biz ammonifikatsiya jarayoni deymiz. Nima deymiz aka? Ammonifikatsiya. Bu birinchisi. Ashekka bir qo'yib qo'ying kitobingizda. Ammonifikatsiya degan joy. Bu jarayon qayta kechyapti. Tuproqda kechyapti, to'g'rimi? Ikkinchisi. Endi amiyakni taqdiri. Amiyak. Nitrifikator bakteriyalar yordamida bu birinchi guruh nitrifikator bakteriyalar. Ikki guruhga bo'layapmiz. Nitratlarga aylantiriladi. Yo, nitritlarga. Ana undan keyin ikkinchi guruh nitrifikator bakteriyalar tomonidan nitratlarga aylantiriladi. Bu jarayonni biz nitrifikatsiya jarayoni deymiz. Nima deymiz aka? Nitrifikatsiya. Ha, endi savol aytsam bo'ladi. Savollarni qanaqa tushadi aytaymi? Amiyakni nitrit va nitratlarga aylantirilishi
nima deyiladi va qaysi bakteriya ishtirok etadi degan savollar. Haliga A va B qilib, va nima deyiladi desa, A da masalan ammonifikatsiya deyiladi, B da chirituvchi bakteriyalar ishtirok etadi. Bo'lsa, u javob bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. B javob endi. Aslida nitrifikatsiya deyiladi, chirituvchi bakteriyalar ishtirok etadi. Bo'lmaydi. C javobda. Nitrifikatsiya deyiladi, denitrifikator bakteriyalar ishtirok etadi desa. U ham bo'lmaydi. D javobda. Nitrifikatsiya deyiladi, nitrifikator bakteriyalar ishtirok etadi. Bo'lam? Shu javob. Qani? Lekin o'xshaydi bir-biriga. Masalan, siz javobdagi nitrifikatsiya deyiladi, denitrifikator bakteriyalar ishtirok etadi. Desa chalg'aysiz. Hozir siz ko'rib turibsiz. Ashu uchun chalg'imayotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin imtihonda shunda keladi, uchta edi, o'zi qaysi biri qaysi edi kimdir? Pishtasini. Ashu uchun konkret farqlar bor. O'simlik tarkibidagi oqsil amegacha parchalanishi ammonifikatsiya deyiladi. Amegacha parchalanishi ammonifikatsiya deyiladi. Chirituvchi bakteriya ishtirok etadi. Ana shu amiyak taqdiriga ega. Shuni yopsalar, amiyak taqdiri deyapman, birovning taqdiri bilan o'ynash bo'lmaydi. Yaxshi tushunib. Amiyak keyin nitritgacha aylantiriladi. Bu jarayon nima deyiladi? Nitrifikatsiya deyiladi. Qaysi bakteriya ishtirok etadi? Nitrifikator bakteriyalar ishtirok etadi. Davom etamiz. Va oxirgisi denitrifikatsiya. Endi umumiy qilib nitrit yoki nitrat. Nitratlar elementar azotgacha parchalanib atmosferaga qaytariladi va nihoyat qaytdi. Va nihoyat qaytdi. Bu jarayonda ishtirok etadigan bakteriyalarning nomi denitrifikator bakteriyalari. Bu jarayonning nomi esa denitrifikatsiya. Tushundingizmi? Yozib olinglar, kitoblaringizni keyin yozasiz.